Hurmatli aka ukalar va chorva ishqibozlari. Sirdaryo viloyati Yangiyer shahridan xudo xolasa tuyoqlarga ham yaxshilab yemga boqaman degan aka ukalarimizga. Yirik, xudo xolasa aksariyati kurak tish buzgan novoslarimizdan. Boqaman degan aka ukalarimizga xudo xolasa juda ham qulay variantdagi novoslarimizdan orqa oldi kelishgan. Narx-navolari imkon qadar harakat qilamiz yengilroq variantdagi novoslarimizdan. Soni 9 bosh. Hozir bir qator mollarimizni tanishtirib o'tib, narx-navolar bilan tanishtirib o'tamiz. Sirdaryo viloyati Yangiyer shahar. Hurmatli ukalar, mana shunaqangi arzon narx-navodagi mollar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zimizda Telegramda shaxsiy kanalimiz ham bor. Aloqaga chiqaverasiz, hurmatli ukalar. Xullas soni 9 bosh. Hurmatli ukalar, bularning ichida eng arzon narx-navosi, xudo xolasa, bo'lmasa bir qator boshlab ketaveramiz. Mana shu novosimiz bo'ladi. Mana shu ola novosimiz eng arzon narx-navosi. Bo'ladigan narx-navosini aytib o'tamiz. Kimgadir qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. 18 million 500 ming so'm bo'lsa qilib beramiz. 18,5 million so'm. Hurmatli ukalar, bo'y bastiga ham aytib o'tib 1.15 dan baland. 1.15 1.20 oralig'ida. Bo'ylar o'lchangan ham, shuni hisobini olaverasizlar. Endi boyagi mol jim turmaydi, shuni hisobiga точно o'lchash iloji yo'q. 1.15 dan baland. 1.15 1.20 oralig'i. Mana bu novosimiz. To'g'rog'i buni bitta aybi bor, arqon ko'rmagan, dalada yurgan. Salgina yovvoyiroq. Bo'ybasi taxminan 1.20 25 oralig'ida. Mana bu novosimiz ham 22 mi, 21 22 chiqadi biri. Narx navosi xullas 21 million so'mdan xayrga o'tib beriladigan joyi bor. 21 million so'mdan xayrga o'tib beriladi. Narx novosimiz 18,5 million, bu 21 million so'mdan xayrga o'tib beriladi. Bu novosimiz ham xuddi shunaqangi 21 million so'mdan xayrga o'tib beramiz. Xullas bu yerdagi novoslarimiz, mana bu 3 ta novosga bitta narx qo'yamiz. Alohida olaman degan ukalarimizga ham o'zini отдельный narx navosi bor. Mana bu novosimiz juda ham yirik, orqa oldi kelishgan. Adashmasam, kurak tish buzgan novoslarimiz bular. E'tibor berasizlar. Juda ham yo'g'on oldi orqasi. Narx navosi 23 million so'mdan xayrga o'tib beriladigan joyi bor. 23 million so'mdan o'tib beriladigan joyi bor. Lekin 22 million so'mdan balandroq, hurmatli ukalar, shunga qarab aloqaga chiqasizlar. 22 dan balandroq. Mana ikkalasi bitta joyga bitta narx qo'yamiz ikkalasiga. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, 22 million so'mdan bo'lsa harakat qilamiz. 22 million so'mdan bo'ladigan oxirgi narx navosi ikkalasi mana shu. И плюс va bu yerda 3 ta novosimiz bor. Mana bu ko'chat novosimiz juda ham o'tkir, haqiqiy dala moli bular. Hurmatli ukalar, yem nimaligini bilmagan. Bo'ylari ham kichkina emas. 1.20 adashmasam mana shu novosimiz 1.20 27 chiqdi. Bular ham xuddi shunaqangi 1.25 dan kam emas. 1.27 sm chiqdi mana shu novosimiz. Naglar ham 1.25 dan kam emas. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana bu ikkalasini bir joyga olaman degan ukalarimizga. Xullas, o'zini отдельный narxi 23,5 million so'm oxirgi narx navosi. 23 million 500 ming so'm bo'ladigan narx navosi o'zini отдельный. 1.25 dan kam emas bo'ylari. Mana bu novosimizga keladigan bo'lsak, 22 million so'mdan xayrga o'tib beramiz. Juda ham yirik, yo'g'on mol. Hurmatli ukalar, 1.25 dan kam emas. И oxirida mana bu novosimiz narx navosi 23,5 million so'm oxirgi narx navosi. 23 million 500 ming so'm oxirgi narx navosi. Soni 9 bosh, hammasini bir joyga olaman degan ukalarimizga 21 million 500 ming so'mdan oxirgi narx navosi. Bir joyga olaman degan ukalarimizga 21,5 million so'mdan oxirgi narx navosi, доставка si alohida summa bo'ladi. Aloqaga chiqaverasizlar. Sirdaryo viloyati Yangiyer shahar 21,5 million so'mdan, soni 9 bosh. Yemga tashlashga tayyor, xudo xolasa, juda ham yirik novoslarimizdan. Mana bu yerdagi novoslarimiz xudo xolasa vodiyga baraka bo'lgan mollarimiz kechagi kundagi. Доставка ga chiqib ketadi ertandan. Aloqaga chiqaverasizlar. G'o'najillarimizdan bor sotuvda videolarni tashlab beramiz. Manzilimiz Sirdaryo viloyati Yangiyer shahar.